Qozog'istonda sobiq vazir ayolini kaltaklab o'ldirib qo'yganligi voqeasi butun dunyoda rezonansga aylandi. Sobiq vazir Quvandiq Beshimbayevning sudini jonli efir orqali butun dunyo tomosha qilmoqda. Dunyoning turli joylarida ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari Saltanat Nukenovaning oilasini qo'llab-quvvatlash va ayollarga nisbatan zo'ravonlikni oldini olish maqsadida "Za Saltanat" heshtegi bilan turli namoyishlar o'tkazmoqda. Sobiq vazir Beshimbayev va asli kasbi astrolog Najim bo'lgan Saltanat Nukenova 2022 yilda oila quradi. Ularning to'y marosimi Beshimbayevlar oilasiga tegishli Astana Bau restoranida bo'lib o'tgan edi. Bir yildan so'ng 2023 yil noyabr oyida Saltanat Nukenova to'yi bo'lgan restoranda eri tomonidan 8 soat kaltaklanishdan so'ng vafot etadi. Ammo hozirgacha sud jarayonlarida Quvandiq Beshimbayev aybini tan olmasdan bu holat qasddan bo'lmaganligini aytmoqda. Beshimbayev aybini tan olmayotgani esa butun jamoatchilikning g'azabini keltirmoqda. Sobiq amaldor Beshimbayev tomonidan qariyb yarim yil avval sodir etilgan jinoyatni Qozog'istonda bo'layotgan suv toshqinlari fonida yuzaga chiqib qolishini, sud jarayonlarining ochiq o'tkazilishini ba'zi qozog'istonlik jamoatchilik faollari aprel oyida Qozog'istondagi asosiy mavzu bo'lgan suv toshqinlaridan chalg'itish deb baholamoqda.